بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته alloh subhanahu va taologa beadad hamdu sanolarimiz bo'lsin bugun navbatdagi diniy savol javoblar turkumidagi suhbatimizni darsimizni boshlash arafasida turibmiz alloh subhanahu va taolo bugungi darsimizni suhbatimizni avvalo barchamizni ikki dunyo saodatimizga yaxshiligimizga sabab bo'ladigan darslardan suhbatlardan qilsin bu aytilgan masala mes masoillarga fihiy masalalarga dinimiz masalalarni o'rganish yo'lidagi qilinayotgan harakatlarga ta alloh taolo o'zi barakot berib ajru savobini ko'paytirib bersin azizlar bugun ham bir qancha savollar kelgan o'zi juda ko'p savollar kelgan lekin savollarni onlayn shaklda to'g'ridan to'g'ri toğru javobini berganmiz lekin ulardan ayrimlarini bugun qo'limizdan kelganicha bir qismiga javob berishga harakat qilamiz alloh subhana va taoloning tavfiqi bilan hidoyati bilan inshaalloh marhamat bismillahi rohmanir rohim assalomu alaykum va rahmatulloh birinchi savol bitcoin va kripto valyuta masalasi bo'yicha birga yuradigan ya'ni krugdagi bolalar bilan hech ham bahslashishdan to'xtamaymiz youtubeda videolar ko'rsatdik lekin baribir tan olmayapti ular o'ziga yarasha aqli bo'lgani bilan hech ham tan olgisi kelmayapti shunga o'xshagan vaziyatlar juda ko'p hozirda oramizda shuni yuz foizlik aniq dalillar bilan misollar bilan ko'rsatib bersangiz iltimos yaxshi bo'lardi domla oramizda shaytonlar ham yo'q bo'lib ketardi alloh sizdan rozi bo'lsin deyishibdi alhamdulillah vassalatuvassalam ala rasulilloh bitkoin va boshqa kriptovalyutalar haqida bundan oldin ham bir qancha marotaba so'ralgan edi qisqaroq bo'lsa ham javob bergan edik bugun biroz tafsiloti bilan javob berishga harakat qilamiz o'zi umuman kriptovalyuta masalasi paydo bo'lgan kunidan boshlab musulmon ulamolarning o'rtasida chuqur o'rganilishga u borada bahs qilishga e, demak turtki bo'lgan kriptovalyutani birinchi bo'lib o'rgangan e, ulamolardan birlari ustozimiz shayx muhammad taqiy usmaniy hafizahulloh bo'ladilar shuningdek misrlik mashhur iqtisod bo'yicha islomiy olim ali assalus degan kishi u kishi ham eng ko'zga ko'ringan iqtisod va moliyaviy masalalar bo'yicha islom olamidagi olimlardan ali ham buni o'rganib bahs qilib demak mohiyatini tushunib yetganlar ba'zi birlar aytganidek musulmon olimlar buni mohiyatini tushunmagani uchun yo'q deyapti deb de, aytilmasligi uchun buni tafsiloti bilan gapiryapmiz endi yani bu shaxslar muassasalar masalasida de gapiradigan bo'lsak misrdagi darul ifta deb nomlangan fatvo markazi butun dunyoga fatvo tarqatadigan bir yilda necha million dona musulmonlarning savollariga fatvo shaklida javob beradigan markaz ham kriptovalyutani ichida endi bitcoin ham o'shani ichiga kiradi bitcoinni ham o'rganib bahs qilib mohiyatini kelib chiqishini va bugungi holatini o'rganib turib unga shar'iy nuqtai nazardan baho berishgan shuningdek saudiyadagi hay'atu kibarul ul ulama deb nomlangan saudlarni o'sha saudiyaliklarni en eng oliy ulamolar hay'ati bor shular ham o'rganib o'zini xulosasini fikrini aytgan mana shu xulosalar fikrlarning oxirgi yaxlit xulosasi shuki kriptovalyutani hozir orqasida hech qanaqa bog'liq nuqtasi yo'qligi e'tibori bilan keyin boshlanishi va nihoyasi har qanday nimani kriptovalyutani matematik amaliyotlar bilan uzoq vaqt mayning deymiz qayta qayta ishlashlik bilan juda ko'payib ketsa yigirma bir million donagacha chiqishi mumkinligini aytib o'tilgan va bundan boshqa bahslari bor <laughs> xulosa demak mana shu yuqorida aytilgan ulamolar <laughs> markazlar <laughs> hozirgi vaqtda kriptovalyuta borasida buni muomalasi joiz emas buni oldi sotdi qilmaslik kerak bu bilan oldi sotdi qilishlik shar'an joiz bo'lmaydi degan qarorga fikrga to'xtalib turibdilar nimaga hozircha deyapmiz buni bahsi davom etyapti hali bu masalani qachondir orqasida kriptovalyutalardan birini qanaqadir kuchli imkoniyati bor iqtisodi baquvvat bo'lgan davlatlardan qaysi biridir turib mana biz turibmiz bu pulni orqasida desa unda shar'iy bahosi ham o'zgaradi uni chunki unda uni javobgari bor orqasida unga mas'uli bor unga javob beradigan tomon tamam bo'ladi shuning uchun demak umumiy qilib aytadigan bo'lsak hozir kriptovalyutalar bilan muomala qilishlikni musulmon ulamolarning aksariyati joiz emas deb aytishyapti to'g'ri ba'zi bir ulamolar ruxsat berganlari bor lekin ular ham o'zlarini dalillarini o'rtaga qo'yishganda bu biz aytib o'tgan ulamolar yo'q bu sizlarni hozir aytib turgan narsangiz hali shar'iy me'yorlarga to'g'ri kelmaydi deb dema masalani to'xtatishgan mana shunga to'xtalgan allohu alamalo rahmat ustoz keyingi savol zafarbek yoqubov nomidan kelgan ekan savolni koreyadan turib yo'llayapman biz hozir koreyada o'qiymiz bu yerda pochta xizmati bor biz karobkalarni konteynerga yuklaymiz va undan tushiramiz pochtada har xil narsalar keladi kiyim kechak ki uy jihozlari kitoblar oziq ovqat va go'sht mahsulotlariga o'xshagan narsalar karobkalarda cho'chqa go'shti yoki halol bo'lmagan go'shtlar ham kelishi mumkin lekin biz karobkani aniq ochib ko'rmaguncha uni ichida cho'chqa go'shti borligini bilmaymiz oziq ovqat mahsulotlarining umumiy yukning taxminan to'rt uch foizini tashkil etadi biz shu yerda ishlashimiz joizmi deb so'rashyapti alhamdulillah vassalotu vassalam ala rasulillah demak harom aralashgan xizmatni bajarishda işte, musulmon odamning ishlashi mumkin yoki mumkin emasligi haqidagi savol ekan alloh subhana va taolo mo'min musulmonlarga qoida sifatida moyda surasida bir oyatni nozil qilgan vala taavanu val deb buyurgan ey iymon keltirganlar ism gunohga zulm adovatga yordamlashmanglar hamkorlik qilmanglar deb alloh taolo buyurgan ana shu qoida musulmon odam gunoh ishiga ham yordam bermaydi birovga zulm bo'ladigan ishlarda ham yordamchi bo'lmaydi hamkorlik qilmaydi mana shu qoidani bilib olishimiz kerak endi yuqorida savolda so'ralganidek pochta xizmatida ishlaydigan musulmon shaxs umumiy xizmatini ma'lum bir qismi ya'ni uch foiz to'rt foiz qismi ehtimoliy haromlar aralashishi mumkinligidan xavotirda bo'lsa avvalo boshqa bir o'sha narsasi yo'q bir ish topish imkoni bo'lsa o'sha şey yangi ishga ko'chib o'tish kerak yo'q uni imkoni yo'q bo'lsa bo'lsayu lekin to'qson olti foizi halol bo'ladigan bo'lsa undan boshqa ish topishi yo'q holatda u mustarlik darajasida bo'lsa ishlaydi va o'sha gumon qilgan qismidan kelgan daromadni deylik yuz foiz ishiga to'rt foiziga kelgan daromadni savob umid qilmasdan sadaqa qilib yuboradi va Ta alloh taologa tavba istig'for aytadi lekin eng afzali eng to'g'risi haqiqiy qoidasi shu ozgina bir tomchi aralashgan narsalardan ham o'zini ehtiyot qilishligi musulmon odamning axloqidir musulmon odamning iymonidir musulmon odamning والله أعلم الصواب. تشكرك رستاس. كينج سؤال. نمازنا آخر ده. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. إنك حميد مجيد صلواتنا. عيد مساء إك مرتعيد قوسا نماق ليش كراك. بعض وقت لاردة. عيد ما عيد ما دم ما دب. قماق القلمان. ahamdulillah vasalo vassalam ala rasullloh salovat ibrohimiya na deb nomlanadigan namozdan keyin o'qiladigan ya'ni namozning attahiyotdan keyin oxirida o'qiladigan ikki salovatni nabiy sallallohu alayhi vasallam o'zlari o'rgatganlar o'zlari shuni o'qishlikka tavsiya qilganlar shuning uchun bizni hanafiy mazhabida o'sha oxirgi ikki salovatni o'qishlik namozning sunnat amallariga kiradi shofiy mazhabida esa namozning orqasida o'qiladigan ikkita salovat o'qishlik vojib amal tark qilishlik bilan gunohkor bo'ladi hanafiylarda tark etishlik makruh bo'ladi tark etmaslik tavsiya etiladi endi shuni qasddan tark qilsa yuqoridagiday gunoh bo'ladi e, makruh bo'ladi ammo esida yo'q tark etsa yoki bir marta emas ikki marta o'qib qo'ysa bunda zarari yo'q e, biroz lekin sunnatga zid amal bo'ladi endi buni yuqoridagi <laughs> aytilgan hadisni kabu ibn ujra roziyallohu anhudan imom buxoriy rivoyat qilganlar <laughs> o'sha yuqoridagi ikkita salovatni o'qishlikni tavsiyasi ana shu yuqorida aytilgan imom buxoriyni hadislarida kelgan shuning uchun demak takrorlab qo'yishdan yoki qasddan tark etishdan musulmon odam ehtiyot bo'lishi kerak o'zi bilmagan holatda takrorlasa yoki esidan chiqib o'qimay chiqib ketsa unda uniki uzrli bo'ladi unga makruhlik yetmaydi vallohu alam rahmat ustoz <laughs> keyingi savol molni so'yish paytida pichoqni ikki kishi bir paytning o'zida ushlab so'ysa biri bismillahni aytsa va boshqasi qasddan aytmasa hukmi qanday bo'ladi alhamdulillah vasa ala rasulillah bir hayvonni so'yishda ikkita odamning pichoq tortishi masalasi ko'proq qurbonlikda yuzaga keladi odatda qassoblar qurbonlik qiluvchini keling man sizga o'zim o'rgataman deb qo'lidan ushlab pichog'ini qo'liga berib qo'yib o'zini so'ydirmoqchi bo'ladi ikkalasi ham pichoqni ushlab oladi o'shanda qassobni ham qo'lida pichoq bo'ladi pichoqni bir qismi yana ikkinchi qismida hayvon so'yuvchi qurbonlik qiluvchining qo'li turadi ana shu paytda ikkita pichoqni ushlab olgan odamning ikkalasi ham allohning ismini aytishligi ikkalasiga lozim bo'ladi bismillahi allohu akbar deyish ikkalasiga ham lozim bo'ladi qasddan tark etsa ulardan biri so'yilgan hayvonning go'shti halol bo'lmay qoladi shuning uchun e, yuqorida aytilgan holatlarda ikki kishi so'yishi ehtimoli bo'lgan paytda ikkalasi ham bismillahi allohu akbar desin ammo qurbonlikda mana boshqa holatlar bo'ladi hayvon so'yishda qurbonlik qiluvchi oyog'idan ushlab turishi qorniga qo'lini qo'yib turishi boshini ushlab turishi shoxidan ushlab turishi kabi holatlarda demak bismillah allohu akbar deyish shart emas chunki jonini ketkizishda işte, hayvonning jonini ketkizishda işte, bismillah deb ollohning ismini aytishlik shart qilingan qo'lini ushlab turish oyog'ini bosib turishda ular shart emas allohu alam ho'p rahmat ustoz keyingi savol <laughs> qur'oni karimdan boshqa ya'ni qur'oni karim surari tugagandan keyingi duolarni tajvid qoidalariga asosan o'qiladimi yoki umuman boshqa arabiy zabondagi duolarni ham qanday o'qish kerak alhamdulillah alhamdulillahvaaam ala rasulillah tajvid qoidasi qur'oni karimning o'ziga xos bo'lgan qoida hisoblanadi ya'ni qur'onni o'qiganda qur'onni harflarini chiqarishda tajvid qoidalariga adosiga amal qilishlik vojib amal hisoblanadi qur'ondan boshqa narsalarda tajvidga amal qilish ma'nosi buzilmaydigan darajadagi qismda amal qilishlik lozim bo'ladi ya'ni harflarni talaffuz qilishda duolarni o'qishda e, demak alloh subhana va taologa duo qilishda zikr aytishda tasbeh aytishda demak o'sha harflarni talaffuzi adosi buzib qo'ymaydigan darajada to'g'ri talaffuz qilishda e, o'qishlikni o'rganishlik vojib bo'ladi ammo qur'oni karimdagiga o'xshagan tarannum qilishligi harflarni tajvidini hammasiga amal qilishligi unda vojib bo'lmaydi lekin amal qilsa chiroyli qilib o'qisa tajvidiga amal qilib o'qisa inshaalloh yaxshilik bo'ladi xayr bo'ladi baraka bo'ladi vallohu alam rahmat ustoz Xo'p, keyingi savol bir do'kondan bodring sotib olib turaredim sotuvchi aralashtirib sotibdi keyin ichidan kattasini olib kichkinasiga almashtirib bering degandim unday tanlab olish mumkin emas degandi bu qanchalik haqiqat alhamdulillah vassalotu vassalamu ala rasulillah haqiqatda bozorlarda xaridor bilan sotuvchining o'rtasidagi savdoda eng yaxshisini tanlab olish masalasi fihiy kitoblarimizda hattoki judayam g'aliz qattiq shiddat bilan aytilgan kitoblarda buni ribo deb aytilgan bundan ehtiyot bo'lish kerak ammo sotuvchi ma'lum bir yaxshi navdagi bir xil mahsulotni eng yaxshisini alohida o'rtachasini alohida sal pastrog'ini alohida qilib taxlab qo'yib uchalasiga uch uç xil narx aytgan bo'lsa unda o'sha yaxshisini olib ketishlikda monelik yo'q bu umumiy qoida endi sizga taklif etilgan mahsulotni bir chekkadan olishligingiz shart emasligini balki siz xohlaganingizni tanlab olishingiz mumkinligini sotuvchining o'zi taklif qilsa mana siz ichidan oling sizga shuncha pul ichidan ajratib olganingizdan qolganini man keyin boshqasiga sotaman desa unda sizni ixtiyoringiz hozirgi paytda mana katta katta supermarketlar bor birov sizga tanlab bermaydi birov sizga solib bermaydi balki o'zingiz borib ichidan tanlab tanlab olasiz shu marketga qo'yib qo'ygan egasi do'konning egasi xaridorni shunaqa shaklda tanlab olishligiga uh, ruxsat bergan rozi bo'lgan lekin shunda ham taqvo nuqtai nazardan ehtiyot nuqtai nazaridan bu kabi ishlarda ehtiyot bo'lishlikni shariatimiz tavsiya qiladi allohu alam bissavo ho rahmat domla keyingi savol men har <laughs> safar bir gunohni qilaman bunga tavba qilganimga ancha bo'lgan bo'lsa ham ana shu gunohni yana takrorlayveraman qilib turib <laughs> birozdan so'ng qattiq afsuslanaman va allohdan keladigan gunohim uchun atalgan balodan qo'rqib kutib yashayman bugun ham shu gunohni takrorladim <laughs> muharram oyi ekanligi nafl ro'za va ibodatlar <laughs> qilish haqida eshitdim chin dildan tavba qilsam shu gunohdan forig' <laughs> bo'lishni so'rasam va ibodatlar ro'zalarimni ko'paytirsam kechirish mumkinmi chunki bunday tavbani oldin ham qilib beixtiyor o'zimni to'xtata olmay qolaman shu bugundan tavbamga qayta qat'iy amal qilsam kechirish ehtimoli bormi javob uchun rahmat alhamdulillah ava rasulillah bir odamning tavbasini allohning huzurida qabul bo'lganligini eng buyuk alomati qaysi bir gunohdan tavba qilgan bo'lsa qaytib o'sha gunohni qilmasa demak uning tavbasi allohning dargohida qabul bo'libdi ammo tavba qildim deb tilida aytsayu ertasiga yana o'sha ishni takrorlayversa demak uning tavbasi qalbidan chiqmagan uning tavbasi haqiqiy tavba hisoblanmaydi alloh subhanahu va taolo qur'oni karimda aslida tavba qilganlarning darajotini ulug'ligini tavba qilganlarga ta alloh taoloning fazli rahmati kengligini bayon qilib aytadiki sta'zu billah al imron surasida والذين <laughs> فعلوا ظلموا ذكروا الله واستغفروا لذنوبهم shunday kishilar borki ular biror bir buzuq amalni faxsh ishni qilsalar yoki o'zlariga o'zlari zulm qilib qo'ysalar darrov ollohni eslaydilar va olloh subhana va taolodan mag'firat talab qilib kechirishni so'raydilar axir gunohni ollohdan boshqa kechiradigan yo'qku allohdan boshqa mag'firat qiladigan zot yo'qku ular o'sha qilgan ishlarida davomli de bo'lmaydilar deb alloh taolo marhamat qilgan valam yusirru ala ma faalu degan gunohda davomli bo'lmasliklarini alloh taolo alohida zikr qilib o'tgan demak tavbani eng asosiy shartlaridan biri olloh tavba gunohni qilgan zahoti allohni eslash istig'for aytish va qaytib o'sha gunohni ikkinchi marta qilmaslik tavbaning sharti hisoblanadi aslida tavba shunaqa endi bir banda qayta tavba qilib yana qaytib gunoh qilgandan keyin noumudlikka tushmaslik kerak tezda xuddi hozir aytganimizdek haqiqiy tavba nasuhga o'tish kerak hadisi qudsiyda ham abu xurayr roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda banda gunohni qilib allohga tavba qilsa yana gunohni qilib allohga tavba qilsa alloh taolo kechirishligini qat'iy ekanligini bayon qilib zikr qilib o'tgan shunday ekan siz mana shu hozir savolda so'ralganidek gunohni qilgandan keyin tezda tavba qilishingiz kerak bo'ladi nabiy sallallohu alayhi vasallam mashhur hadislarida kullu bani adama va deganlar odam farzandining barchasi xato qiluvchidir xato qiluvchilarning eng yaxshisi esa tavba qiluvchilardir deb nabiy alayhissalom marhamat qilganlar tezda tavba qiling tezda o'zingizga keling tavbe nasuh qiling qaytib bu gunohni qilmaslikka so'z beringde bergan so'zingizda turing inshaalloh allohning fazli dargohi keng albatta allohning rahmatidan umidi kesilmaydi doimo umidvorlik bo'ladi allohu alam rahmat ustoz hop keyingi savol to'lg'oq kelavermasa nima qilish kerak shunda o'qiladigan duolar bormi deb so'rashibdi alhamdulillah vasalot vasam rasulillah to'lg'oqni keltiradigan ma'lum bir duo yo'q sunnatda ham kelmagan kəm, hadisda ham kelmagan balki ulamolarning tajribasidan voqelikdagi holatdan kelib chiqib ba'zi bir kishilar o'sha maryam onamizni maryam surasini boshidagi oyatlarni o'qishlikni tavsiya qilishgan ya'ni to'lg'oq kelishda qiynalgan ayolga maryam surasini o'qishlikni ko'pchilik ulamolar tavsiya qilishgan shunda alloh taolo osonlik bilan yo'l beradi degan ma'noda shuningdek o'zi bilmagan arabcha duo bo'lsa o'zbekcha xohlaganicha alloh subhanahu va taolodan o'sha o'zini tashvishini yengil qilishini mushkulini oson qilishini so'rab duo qilaveradi buning uchun alohida bir xoslab kelgan hadisda duo yo'q balki nimani xohlasa duo qilaveradi faqat ulamolarning tavsiyasi bu maryam surasini ko'proq o'qisa alloh taolo yengillik beradi shuningdek hablana min va qurrata aayuni, lil muttaqina ham o'qishlikni ba'zi ulamolar tavsiya qilishgan bular tavsiya xolos sunnat emas hadisda kelmagan balki ulamolarning tavsiyasi allohu alam ho'p rahmat ustoz keyingi savol iqro nomli foydalanuvchidan kelgan ekan ustoz sizdan yana bir <laughs> savol so'ramoqchi edim namoz o'qiyotgan vaqtda erkaklarni ikki oyoq orasi to'rt barmoq kengligida ochiq bo'lishi kerakmi yoki to'rtta qo'l o'n oltita barmoq kengligida ochilishi kerakmi avvalambor uzr so'rayman ustoz meni tushunganim to'rt barmoq kengligida edi masjidda esa insonlarni ba'zilari oyoqlarini o'ttiz qirq ellik santimetrgacha ochishadi shu masalada maslahat bersangiz alhamdulillah <laughs> rasulillah mana hozirgi so'ralgan narsa namozda oyog'ni kengligi qiyomda turganda oyog'ning qancha turishligi masalasi bir imom buxoriy rivoyat qilgan anas ibn malikdan rivoyat qilgan hadisni tushunishdagi demak xatodan kelib chiqqan unda imom buxoriy rivoyat qilganlar anas ibn malikdan anas aytadilar nabiy sallallohu alayhi vasallam aytganlar saflaringizni to'g'rilang zero sizlarni e, men ortimdan ko'rib turaman xuddi oldimdan ko'rgandek sizlarni ortimdan ko'rib turaman deganlar <laughs> de. ana shu safni to'g'rilashlikni rasulullohni gaplari shu shu yer tugadi endi bu buyog'iga anas roziyallohu anhu aytadilarki biz namozda shunchalik bir birimizga tiqilib yaqin shunchalik yaqin bo'lardikki yelkamiz yelkamizga oyog'imiz oyog'imizga ayağımız, tegib turardi deganlar bu gap anas ibn malik roziyallohu anhuning gaplari payg'ambar alayhissalomni hadislaridagi buyruqlari emas bu ana shu anas roziyallohu anhuning gaplaridagi gapni olib ba'zilar hadisni tushunchasidagi noto'g'ri tushunishdan e, kelib chiqqan masala oyogini kerib turish yelkadan undan ham kattaroq qilib olishlikni demak o'zlariga odat qilib olishgan go'yoki buni sunnat deb qilishadi vaholanki u hech qanaqa sunnatga aloqasi yo'q sunnat emas malikni mubolag'a ma'nosida haddan tashqari biz safimiz zich bo'lardi judayam tiqilinch bo'lardi degan mubolag'a ma'nosida aytgan gaplarini tushunishdagi xatolikdan kelib chiqqan holat bo'ladi bu ushbu hadisni imom buxoriy roziyallohu anhu rivoyat qilganlaridan keyin ushbu uh, buxoriyning al jamiy asahihlariga sharh yozgan uh, ibn hajar rahmaulloh shu hadisni sharhida aytadilarki bu haqiqatda namozda oyoqlarni emas balki saflarni bir biriga o'ta zich bo'lishligini mubolag'ausi uchun aytilgan gap deb ibn hajar rahimaulloh hadisni sharhida aytib o'tganlar demak muhaddislarning tushunchasi shu ya'ni shofiy mazhabidagi muhaddis ibn hajarning gaplari buxoriyga sharh yozganlar endi o'zimizni mazhabimiz hanafiy mazhabida bo'lgan muhaddislardan anvar shoh kashmiriy aytadilarki bu hadisni yuqorida o'sha nimani keltirgan hadislarini ibn hajar qanday tushungan bo'lsalar xuddi shunday tushunish kerak ya'niki safda haddan tashqari zich turishlikni mubolag'asi uchun aytilgan hozirgiday ikki oyog'ini orasini keng qilib ochib olishlikni faqatgina hadisga amal qilaman deb turib hadisga ham amal qilmaydigan bemazhablar o'zlarini tushunchasidan kelib chiqib gapirgan gap xolos deganlar anvar shoh kashmiriy ana shundan demak biladiganimiz shuki anas roziyallohu anhuning qo'shimchalari oyog'ning keng qilib turishlikka dalil bo'lmaydi chunki ibn hajar hadisni yaxshiroq tushungan ibn hajar va anvar shoh kashmiriylar o'sha masalada ya'ni qanchalik saf o'ta zich bo'lsa oyoqlar ham shuncha torayib ketishligiga dalil bo'ladi xolos bu bu birinchi masala endi hanafiy mazhabidagi eng mo'tabar kitoblarda fihiy kitoblarda oyoqning orasini kengligi to'rt barmoqcha bo'lishligini tavsiya etilgan shuni sunnat deb aytilgan buni juda judayam ko'p kitoblarda keladi mana masalan nimani shurunbulalini kitoblarda alohida shu oyog'ni kengligini qancha bo'lishligini ta'kidlab qismini keltirganda eng oyoqning kengligini to'g'risi to'rt barmoq miqdorida bo'lishligi deb keltirilgan bundan boshqa kitoblarimizda ham xizonatul e, fatovada ham fatova hindiyada ham oyoqni e, turishligini shu miqdorda bo'lishligini tavsiya etilgan ammo oyoqni yelkadan keng qilish yoki yelkaday qilib olishlikni barcha mansab ulamolari to'rtta mansab ulamolari imom ahmad bin hambal rahmatullohu alaynin maablarida ham joiz emasligini aytilgan vaallohu alam qur'onda kelgan duolarni sajda qilganda o'qisa ham bo'ladimi misol uchun uch marta subhana robbial ala degandan keyin qur'ondagi kelgan duolarni o'qisa bo'ladimi alhamdulillah vaaltu vassaam ala rasulillah e, sajdada e, banda olloh subhanahu va taolodan eng so'raydigan eng ollohga yaqin bo'ladigan joyi bo'lishligi haqida payg'ambar alayhisalotu vassalomni hadislari bor o'sha şey, imom muslim rivoyat qilgan hadisdabanda robbisiga eng yaqin bo'lgan eng yaqin bo'lgan joyi bu sajdadagi holatidir deganlar yani ana shunday ekan demak sajdada banda ollohga yaqin bo'lgandan keyin alloh subhanahu va taoloning zotini ulug'laydigan alloh subhanahu va taoloning ulug'ligini isbot etadigan so'zlarni ko'proq aytishligi kerak bo'ladi ana shu ma'noda demak Hanafi mazhabida bizning mazhabimizda banda namozning sajdasida sunnat bo'lgan tasbihlarga ziyoda qilib boshqa narsa qo'shmasligi kerak ya'ni bu sunnat amal o'sha subhana robbiyal ala deish sajdada aytilishi kerak bo'lsa shu subhana robbial alani ustiga boshqa narsani ziyoda qilmasligi sunnat amal hisoblanadi o'shani o'zi bilan kifoyalanishligi sunnatdir ammo boshqa mazhablarda shofiy mazhabida rukuda bir duoni sajdada yana bir sajada vajhi lilladi fatora degan duolarni o'qishlikni shofiy mazhablarda sunnat amal deb aytishgan lekin hanafiylarda demak tasbehdan boshqa narsalarni demak sajdada rukuda ziyoda qilmaslikni tavsiya etilgan mana shuni o'zi bilan cheklanilsa inshaalloh sunnatga amal qilgan bo'ladi sunnatga amal qilib mana shuni o'zi asosida qilgan amaliga savob umid qilsa bo'ladi vallohu allohu alamo ho'p rahmat ustoz keyingi savol <laughs> <m tenderness durable> feruza nomidan <itation> kelgan savol ekan men yaqinda namoz o'qishni boshladim lekin faqat bomdod namozini o'qiyapman hozir xolos hozir otpuskadaman besh vaqt namozni boshlamoqchi edim lekin boshlay olmadim shunga faqat bomdod namozini o'qib yursa bo'ladimi nima deb maslahat berasiz alhamdulillah vassalotu vassalam ala rasulillah faqat bomdod namozini o'zini o'qib yurgan kishini zimmasidan faqat bomdod namozini o'zi soqit bo'ladi xolos qolgan namozlar uning zimmasida qarz bo'lib tark etgani uchun gunoh bo'lib yozilib turaveradi musulmon odam himmatini mustahkam qilish kerak belini qattiq bog'lash kerak alloh subhanahu va taolodan qattiq so'rash kerakki demak bir narsaga qasd qildimi ayniqsa ibodatga namozga qasd qildimi endi har qanaqa vaziyat har qanaqa sharoitda o'shanga himmati bo'lsa demak imkoniyat topadi imkoniyat mavjud bo'ladi chunki alloh subhanau va taolo kim alloh taolodan taqvo qilsa alloh taolo unga chiqish yo'lini qilib beradi va uni kutmagan o'ylamagan joyidan rizqini ham beradi degan alloh taolo shunday ekan demak siz tezlik bilan bomdodni ham boshlang bomdod bilan birga qolgan to'rt rakat to'rt vaqt namozni ham tezda boshlang mana shu sizning zimmangizdagi vazifangiz bo'ladi ana shundan boshqasini ya'ni bomdoddan boshqasini o'qimasangiz zimmangizda qiyomatda bomdoddan boshqasini o'qimaslik gunohi yozilib allohning oldida mas'ulligingiz turadi va bu mas'ullik juda ham og'ir javobgarligi qiyin bo'lgan mas'ullik bo'ladi bundan ehtiyot bo'ling allohu alamho'p rahmat ustoz keyingi savol ho'p mahallada yo'lni kengaytirish ishlari olib borilyapti qo'shnimiz o'zining hududidan tashqariga chiqib olma daraxti ekib qo'yibdi u yo'l bo'ladigan atrofga tushgan kesib tashla desak buni gunohi bor deydi ushbu gapi qanchalik to'g'ri ko'pchilik foydalanadigan yo'ldan daraxt kesib tashlansa gunoh bo'lmaydimi javobingiz uchun oldindan rahmat alhamdulillah vaaotu vasalam ala rasulillah dinimiz daraxt ekishga ko'kalamzorlashtirishga demak tabiatni muhofaza qilishga buyurgan eng buyuk din hisoblanadi hattoki payg'ambar alayhisalot vassalomning bir hadislarida sizlardan biringiz qo'lida e, nimasi bo'lsayu ekadigan e, e, daraxti bo'lsayu lekin qiyomat bo'pti degan xabar unga yetib qolsa o'sha daraxtni ekib qo'yaversin deganlar ya'ni bu shunchalik e, muhim bu o'sha da ekilgan daraxtni buzish kesish yo'q qilish esa dinimiz nuqtai nazaridan demak man qilingan amal hisoblanadi alloh va taolo qur'oni karimda tufsidu fil ardi bada islohiha deb alloh taolo marhamat qilgan yer yuzini alloh taolo isloh qilib qo'yganidan keyin ya'ni yer yuzini islohidan keyin sizlar uni fasod qilib buzmanglar deb alloh taolo marhamat qilgan daraxtlarni kesish o'sha şey, tabiatni demak borligini yo'q qilishlik zaruratsiz demak bu noto'g'ri amal hisoblanadi ammo savolda so'ralgan edik musulmonlarning yo'liga musulmonlar o'tadigan joyga daraxt ekib olgan odam u musulmonlarga zarar qilgan bo'ladi musulmonlarning yo'lini to'sib qo'ygan bo'ladi shunga o'xshagan holatlarda hojat insonlarning hojati shunga zarurat tug'dirsa demak daraxtni kesishlik mumkin bo'ladi uni kesib bemalol musulmonlarning yo'lini kengaytirish ularning yurishini qulaylashtirish ularning yurishi uchun sharoit paydo qilishlik bu dinimiz nuqtai nazaridan ruxsat bergan berilgan amal bo'ladi shuning uchun bu borada juda ko'p hadislar kelgan payg'ambar alayhialot vassalom obodonlashtirish haqida daraxt ekish haqida hadislar juda ham ko'p lekin o'sha ekilgan daraxt shar'iy zaruratsiz kesilishi mumkin emas shar'iy zaruratga musulmonlarning yo'lini to'sib qo'ygan bo'lsa u kesilishligi joiz bo'ladi allohu alamo ho'p tashakkur <laughs> ustoz keyingi savol hop saiul buxoriyda sahih bir hadis bor ekan namozda qo'lni kindigdan tepada ushtlash to'g'risida men shunday deb eshitdim shu haqida hadis bormi alhamdulillah rasulillah namozda qo'lini kindigining ustiga yoki kindigining ostiga qo'yish haqidagi hadislar sahobiy ikromlar tomonidan rivoyat qilingan hadislar hisoblanadi hanafiy mazhabi imom abu hanifa imom muhammad imom abu yusuflar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning kindik ostiga qo'l qo'yishlik sunnatligi haqidagi tavsiyalari sahobiy ikromlarning fe'llarini mazhab hanafiy mazhabida olingan bunga voi ibn hujr roziyallohu anhu aytadilarki men payg'ambar alayhissalotu vassalomni namozda o'ng uh, qo'llarini chap qo'llarini ustiga qo'yib keyin uni kindiklarini pastiga qilganlarini qo'yganlarini ko'rganman degan voil ibn hujurni hadislarini payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan rioyat qilganlar ya'ni o'zlari ko'zlari bilan ko'rganlarini rivoyat qilganlar buni uh, ibn -i abu shayba rivoyat qilgan hadis bu shu uh, hadisni rivoyat qilgan barcha turuq yo'llardagi uh, roviylarni barchasi ishonchli siqotlar ekanligini muhaddis ulamolar aytib o'tishgan demak mana shu masala ha ikkinchi yana bir bunga dalillarimizdan biri yana abu vail roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda abu hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda ahzul akufi alal akufi fissolati tahta surra haqida keltirilgan ya'ni qo'lini qo'lini ustiga qo'yish va uni kindigini ostiga qo'yishlik haqida keltiriladi abu davud rivoyat qilgan hadis bu demak bu ham demak sunnat amal hisoblanadi demak bizni hanafiy mazhabi ulamolari qabul qilib olgan dalillari payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning fe'llarini bevosita ko'rgan sahobiy ikromlarning demak hikoyalari rivoyatlari asosida kelgan elosunnan kitobining sohibi ustoz zafar ahmad thanaviy rahimahullohu tala ta alloh u kishini rahmatiga olsin yuqoridagi bir qancha rivoyatlarni keltirib aytadilarki demak payg'ambar sollalohu alayhi vasallamdan keltirilgan rasululloh alayhialotu vassalomning fe'llaridan rivoyat qilingan hadislarni abu hurayra roziyallohu anhu rivoyat qilganlar shunda ibn sirin abu hurayrani to'xtatib ana shu narsani aynan payg'ambar alayhissalomda ko'rganmisiz yoki rasululloh alayhisaltu vassalomni o'zlaridanmi deb so'raganda de. u kishi ha aynan abu hurayra roziyallohu anhu payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni o'zlaridandir degan hadisni aytganlari rivoyat bo'lgan shuning uchun demak hazrati ali roziyallohu anhuning hadislari ham bor ali roziyallohu anhu aytadilarki sunnati shuki sunnati shuki as sunnati as sunnati deydilar hazrati ali roziyallohu anhubir o'ng qo'lni kafini chap qo'lning kafini ustiga qo'ymoqlik namozda kindigning pastda turishligi deganlar shunday ekan siz mana e, shu hozir aytib o'tganimizdek qo'limizni chap qo'limizni on ustiga o'ng qo'limizni qo'yib kindik ostiga qo'limizni qo'yishligimiz aynan payg'ambar alayhislot vasalomig sunnatlariga muvofiq ekanligini bilgan holatda amal qiling va albatta mana shu sunnatga amal qilganlik savobiga ega bo'lasiz endi shu o'rinda aytib o'tishimiz kerak hozirgi paytda musulmonlarni o'rtasiga ixtilof solishga musulmonlarni parchalashga ularning o'rtasidagi demak birlikka demak rahna solishga urinadigan qo'shtirnoq ichidagi ba'zi bir mullalar aynan mazhablarning o'rtasidagi ixtilofli masalalarni topib bir joyda amalda bo'lib turgan sunnatga amalda bo'lmagan boshqa mazhabdagi sunnatni olib kelib tiqishtirib musulmonlarni parchalashga urinishlar bo'lib turibdi bundan ehtiyot bo'lish kerak bu dinga xizmat emas balki bu din buzishlik bo'ladi alloh subhanava taolo barchamizni o'zi to'g'ri yo'lda hidoyat qilsin allohu ho'p rahmat ustoz keyingi navbatdagi savol bir yigit o'z qaynotasiga qizingizni taloq qildim desa shu o'tadimi alhamdulillah alhamdulillahva ala rasulillah taloqni xabarini berishlik ham taloqni hukmiga o'tadi ya'ni bir odam falonchini taloq qildim deb boshqa bir odamga aytsa o'sha şey taloq qilganligi haqida bergan e, uning xabari taloq o'rniga o'tadi savolda de, demak qaynotaga borib qizingizni taloq qildim desa ana shu gapi taloq o'rniga o'tadi bir taloq bo'lsa bir taloq uch degan bo'lsa uch taloq ikki degan bo'lsa ikki taloq tushadi allohu alam ho'p tashakkur ustoz keyingi savol yaqinda işte, eshitib qoldim biz taraflarda bo'g'izlab ketilgan hayvon qo'ylarni halol hisoblashar ekan misol uchun bo'ri bo'g'izlagan qo'yni halol hisoblab qo'yishar ekan shu vaqtda dinimizda qanday ko'rsatmalar bor alhamdulillah vassalotu vassalam ala rasulillah juda muhim masala halol va harom masalasi vahshiy hayvon tomonidan bo'g'izlab ketilgan o'zi asli go'shti yeyiladigan halol hayvon bo'lsa ham ular bo'g'izlab ketganligidan keyin joni chiqqan bo'lsa o'lgan bo'lsa uning go'shti harom bo'ladi iste'moli mutlaqo joiz bo'lmaydi buni bilib olishimiz zarur haqiqatda ba'zi bir joylarda chorvaga bo'ri hujum qilib bitta yo ikkita qo'yni o'ldirib ketsa o'sha qo'yni şey yeb bo'laveradi bu joiz bo'ladi deb iste'mol qiladiganlarni ham xabarini boshqa joylarda ham eshitib turamiz bu halol harom masalasi bu demak vahshiy hayvon hujumni oqibatida jonini demak chiqqan hayvon qo'y bo'ladimi echki bo'ladimi sigir bo'ladimi farqi yo'q tovuq bo'ladimi halol bo'lmaydi uni iste'moli mutlaqo joiz emas ammo vahshiy hayvon hujum qilgandan keyin ustiga egasi borsa hali joni chiqmagan bo'lsa bismillahi allohu akbar deb o'zi bo'g'zidan bo'g'izlab demak bo'g'izlagandan keyin joni chiqsa demak uning go'shti halol bo'ladi vashi hayvonni tekkan joyini kesib tashlab qolgan qismini iste'mol qilishligi joiz bo'ladi allohu alam rahmat ustoz keyingi savol bir tanishimiz qizini unashtirmoqchi edi qizini u chaqaloqligida boqib olgan shuni quda tomonga aytish kerakmi yo'qmi javob uchun rahmat alhamdulillah ala rasulillah quda tomonga qizni boqib olganligini xabarini berib qo'yishligi bu to'g'riroq bo'ladi chunki kelajakda bu boqib olingan qizni xabarini baribir qachondir bilgandan keyin oilalarning o'rtasiga parokandalik tushunmovchilik hattoki taloq qilishgacha yetib kelish ehtimoli bor haqiqatda atrofda shunaqa narsalar sodir bo'lib turibdi shuning uchun hozirdanoq boshidanoq qizni boqib olganligini buning asl ota onasi kim ekanligini agar ma'lum bo'lsa xabarini o'sha bo'lajak kuyovga aytib qo'yishligi lozim bo'ladi kerak bo'ladi xuddi shuning aksi birov o'g'il boqib olgan ekan birovning qiziga sovchi bo'lib borganda bu o'g'ilni biz boqib olganmiz kichkinaligida buning asl ota onasi falonilar deb aytib qo'yishligi bu tomonning ham zimmasida xuddi shu yuqorida aytilganidek yaxshi amal bo'ladi tavsiya bo'ladi oilani mustahkamligi davomiyligini ta'minlaydigan sabab bo'ladi allohu alam tashakkur ustoz ho'p keyingi savolimiz onam vafotlaridan oldin dadamni uylantirmaslikni vasiyat qilib ketgandilar hozirda dadam yolg'izlikdan qiynalyaptilar qanday yo'l tutsak bo'ladi alhamdulillah vassalotu vassalam ala rasulillah ayol yoki er uh, vafotidan keyin boshqasini uh, nikoh qurmasligini vasiyat qilsa u vasiyatga ki amal qilishligi farzandlarning zimmasidagi vojib amal hisoblanmaydi balki u vasiyatga ki amal qilmasligi lozim bo'ladi hozir savolda so'ralganidek ona vafotidan oldin mandan keyin otangni o'ylantirmaysizlar deb bolalariga vasiyat qilgan bo'lsa otasini o'ylantirib qo'yishligi onasiga yaxshilik qilgan bo'ladi hozirgi paytda noto'g'ri tushuncha bor ota yoki ona vafot etsa ularni nikohlanishiga farzandlar qarshilik qiladi eng yaxshi farzand onasi vafot etgan bo'lsa otasini o'ylantirib qo'yishligi otasi vafot etsa onasini nikohlaishiga yordam qilishligi eng yaxshi farzandlarning ota onasiga qilgan yaxshiligi bo'ladi shuni bilib olishimiz kerak bu borada e, insof degan kitobda bir qisqagina bir alohida gap kelgan unda aytiladiki agar er xotindan bittasi shart qilsa va ins ahadu er yo xotin bir biriga shart qilib aytsaki mandan keyin uylanmaysiz desa yoki mandan keyin erga tegmaysiz deb bir biriga shartlashsa bir biriga desa bu yerdagi shart batilun bu yerdagi shart botil shart bo'ladi bir biriga qilgan bu vasiyati sharti botil bo'ladi unga amal qilinmaydi mutlaqo amal qilishligi kerak bo'lmagan gap bo'ladi bu shuning uchun yuqorida aytganimizdek farzandlar otalari yo onalarini bittalari vafotlaridan keyin nikohga demak yordam berishlari eng ozida nikohlanishlarini ularga tavsiya qilishlari taklif qilishlari ularning zimmasidagi amal hisoblanadi allohu alam ho'p rahmat ustoz oxirgi savollarimizdan biri assalomu alaykum pul perevod qilish joizmi masalan toshkentdan pul berishadi namangandan ololishadi pul kelmaydi bizni sheriklar beradi shunga biz yuz dollar yoki ellik dollar xizmat olamiz ishimiz tez va qulay bitadi bu hozir ancha rivojlangan dinimizda bunga nima deyilgan alhamdulillah rasulillah bu amaliyotni nomini havala deyiladi ya'ni bir joydagi pulni boshqa bir joyga ko'chirib berish masalasi naqlul fulus deyiladi pulni ko'chirib berishlik deyiladi demak e, bu joiz amal faqat sharti shuki shu pulni toshkentdagi pulni farg'onaga yoki samarqandga olib borib beruvchi odam pulni qancha pulni olib borib berishligiyu olib borib berishi uchun qancha haq olishini oldindan kelishib qo'liga oli olishi kerak ish haqini ham oldindan o kerak oldindan oli olib keyin olib borib bersa bo'laveradi bunga aloqador yana qo'shimcha e, demak fiqiy masalalar bor uni tafsilotini biladigan odamdan so'rab olish kerak shu ish bilan shug'ullanadigan odamlar lloualam ho'p rahmat ustoz keyingi savol farz sunva sunnatlardan boshqa choshgoh tahajjud avvobiyn namozlarini uyda oila bilan ayol va farzandlar bilan birga jamoat bo'lib o'qisa bo'ladimi hamdulillah v vaalrul demak farzdan boshqa namozlarni nafl namozlarni o'yda jamoat bo'lib o'qishlik masalasi tabiiynul haqoiq degan hanafiy mashabdagi mo'tabar kitoblardan birida keltiriladiki demak jamoat bilan nafl namozini o'qishlik makruh bo'ladi faqat bu yerda mustasno istisno qilingani bor ramazonda demak qiyomi ramazon taroveh namozlari bundan mustasno shuningdek oy yoki quyosh tutilganda de, o'qiladigan jamoat namozi bor salotul kusuf deyiladi shu salotil kusuf va salotil husuflarda ham mustasno ya'ni ular ham nafl bo'lsa ham lekin bunda sunnatda kelganligi uchun ularda jamoat bo'lib o'qishlikka ruxsat bor joiz bu shu ma'noda demak bundan boshqa paytda jamoat bo'lib o'qilmaydi chunki sahobiy ikromlar qanchalik jamoatga va namozga haris bo'lishlariga qaramasdan biror marotaba oddiy sunnat namozlarini oddiy nafl namozlarini jamoat bo'lib o'qilganlari rivoyat yani qilinmagan ana shu e'tibordan makruh bo'ladi vallohu alam biso rahmat ustoz oxirgi savolimiz men junib holimda basseynga tushib cho'milsam basseyndagi suv iflos bo'ladimi alhamdulillah vassaotu vassalam ala rasulilloh junub holatda basseynga tushib cho'milsa basseyndagi suv isrof yoki najas bo'lishligi masalasi bu o'n gazga o'n gaz ya'ni bugungi kunda shu to'rt yarim metrga to'rt yarim metr atrofidagi to'rt yarim metrdan sal ko'proq to'rtu oltmish besh to'rt metru oltmish besh santimetr to'rt metr oltmish besh santimetr kenglikdagi bir basseyn bo'lsa u yerga demak junub bo'lgan odam tushib cho'milib chiqsa basseyndagi suvni hovuzdagi suvni demak najosat qilmaydi ammo undan kichkina bo'lsa undan kichkinaroq to'rt metrga to'rt metr bo'lsa u basseynda demak suvga tushib chiqqandan keyin junub e, odam yuvingandan keyin u basseyndagi suv Uh, suvning hammasi najosatga aylanadi va u odamning yuvinishini o'zi toza bo'lmaydi tashqariga chiqib yani alohida yana yuvinib olish kerak bo'ladi buni bilib olishimiz kerak endi hozirgi uh, paytda uh, demak yuvinadigan joylarimiz taorat oladigan joylarimizdagi uh, kichkina kichkina hovuzchalarda demak tabiiyki cho'milsa uh, u paytda demak najosatga aylanadi yana bir narsaga e'tibor qilishimiz kerak bo'ladi u ham bo'lsa katta bo'lsa ham o'n metrga o'n metrlik katta basseyn bo'lsa ham lekin uning ichiga tushgan najosat o'sha basseynni suvida rangi ta'mi hidida de bilinsa demak uning demak suvni harom qiladi suvni najas qiladi u bilan tahorat olishlik va husul qilishlik mumkin bo'lmaydi vallohu vaallohu azizlar shu bilan bugungi navbatdagi diniy savol javoblar turkumidagi suhbatimiz nihoyasiga yetdi alloh taolo ushbu suhbatimizni darsimizni ikki dunyo saodatiga sabab bo'ladigan o'zining diniga xizmat bo'ladigan suhbatlardan bo'lishligni o'zi muvaffaq qilsin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh